Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun 17 sentyabr, Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanining Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Mana ro'mollarni mana shu hammasi mana shu yerda turgani har bittasi pachkaga 8000 so'mdan, tanlab olishga 10 ming so'mdan donaga. Mana ko'raverasizlar. Xo'p, razmerlari 12 chorak. 1 metrdan katta kvadrati. Ko'raverasizlar. Manzilimizni qoldiramiz. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek bozoridan. Telefon nomerlarimiz 97 334 62 44 ga aloqaga chiqaverasizlar. Ro'mollar оптом ga har xillaridan bor, pachkaga mana. Hamma turidan bor. Ko'raverasizlar, xudo xolasa.